Opang uyda, ish qilganida. Opa buni kim olib keldi? O'zim pishirdim. Qattan quyosh chiqdi. O'cher. Opa, rostanam siz ham ish qildingizmi? Ha? Kasal masal bo'lib qolmadingizmi? Yo'q. Nu baribir shubhali edi. Nimaga? Shaltoq dangasa yaltoq ishchi bo'lganida opa. Buni kim olib keldi? Pishirdi deng. Opangi ham o'rgat qizim. Dada! Madam ishxola olaman. Obbo, qattanam pishirdim. Pishirmay o'lay.